Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun yana bir vlogimizni boshlayapmiz. Safarimizdan oldin mashinani tayyorlab olamiz. Mana do'stlar, hozir Zapravkaga yetib keldik. Yo'lga chiqishdan oldin yog'ilg'ini to'ldirib olamiz. 원하시는 유종을 선택하여 주십시오. 현금으로 를 입력해 주세요. 차량이 연료기를 Mana azizlar, yoqilg'imiz to'ldi, mashinamiz tayyor. Bu oddiy sayohat vlogi emas. Sizlarni ajoyib sarguzashtli bir ajoyib kun kutib turibdi. Ekranga yaqinroq keling, bu sayohatni birgalikda qilamiz. Agar tayyor bo'lsangiz, qani ketdik. Mana azizlar, o'z yo'lga chiqib oldik, xudo xolasa. Boradigan manzilimiz 190 km ko'rsatyapti. 2 soat vaqt ketar ekan boradigan joyimizgacha. Hozir ko'rishlaringiz mumkin, biz pulli yo'lga kirib boryapmiz, Koreyada pulli yo'liga. Xuddi mana shu ko'rinishda bo'ladi pulli yo'li. Bizda Hi-Pass degan narsa bo'lganligi uchun avtomatik pul yechib olish yo'llaridan foydalandik. Agar bunday qurilma bo'lmasa, o'zining maxsus to'lov qilish kassalari bor. Har bir shunday postda. Shularga to'lov qilib foydalansa bo'ladi yo'ldan. Mana azizlar, men boya yuqorida aytgan manzilimizga yetib keldik. Bu joy Kangwon Samchokda joylashgan Kangwon umumiy muzeyi. Muzey 2004-yilda qurib bitkazilgan va 2017-yilda rasmiy xususiy muzey sifatida ro'yxatdan o'tib, hozirgi kungacha o'z faoliyatini olib kelmoqda. Bu yerga tashrif buyuradigan turistlar soni juda ham ko'p. Mana bu mashinalardan ko'rishingiz mumkin atrofda. Biz hozir endi muzey ichkarisiga qarab yo'l oldik. Ichkarisini yanada yoritib boramiz. Videoni ko'rishda davom eting. Bu joyda umumiy 9 ta ko'rgazma zali mavjud bo'lib, dunyoning turli qismlaridan topilgan 20 mingdan ortiq jahon meroslarini hozirgi kunda namoyish etib kelmoqda. Chet el go'zalligini eslatuvchi ushbu joy hozirgi kunda turistlarning diqqat markazida turibdi. Keling, koreyalik hayoti kanali orqali bu go'zal joyni video orqali birgalikda sayr qilib, batafsil ko'rib chiqamiz. Qani ketdik.
Mana do'stlar, muzeyga kirishdan oldin hozir chiptalarni xarid qilib sotib olamiz. Ne bo'lsa-yu semyon. Mana aziz do'stlar, chiptalarni sotib oldik. Bu yerga kirish chiptalari yosh kattalar uchun 9000 won, yosh bolalar uchun 7000 won ko'rishingiz mumkin. Agar tayyor bo'lsalaringiz, sarguzasht sari olg'a qani ketdik. Ushbu muzey Sharq va G'arb qadimiy me'moriy uslubida qurilgan bo'lib, 9 ta umumiy ko'rgazma zaliga ega. Bu muzeyni aylanib chiqish uchun taxminan 1 soatdan oshiq vaqt talab etadi. Muzeyni tashqi ko'rinishini bir ko'rib baho berishingiz mumkin. Muzeyda jismoniy harakat cheklangan shaxslar harakatlanishi qulay bo'lishi uchun mana bunday yo'lkalar hamda liftlar mavjud. Jismoniy harakat cheklangan shaxslar bu yerda bemalol sayr qilishlari uchun nogironlik aravachasi yoki vasilalar yordamida sayr qilishlari mumkin. Faqat ayrim hududlarda kichik cheklovlar mavjud. Bu yer muzeyning asosiy binosi. Bu yerda ko'rishlaringiz mumkin mana bunday haykallar va stalaktitlarni. Samchokning tabiat bilan uyg'unlashgan manzarasi juda ham ajoyib ko'rinadi. Marhamat, ko'rib bahramand bo'ling. Zallarni raqamlari bo'yicha aylanib chiqsak ham bo'ladi, lekin hamma yo'lkalar bir-biriga tutashganligi sababli biz ochiq osmon ostidagi asosiy ko'rgazma zalidan yurishni boshladik. Ko'rishda davom eting. Stalaktitlar bilan to'lgan ochiq maydon sirli muhit yaratadi. Osiyo va Yevropa kayfiyatlari bu yerda bir-biriga aralashib, o'ziga xos atmosferani beradi. Tailand va Xitoy jangor filmlarida ko'rishingiz mumkin bo'lgan manzara ko'z oldingizda gavdalanadi. Endi muzey ichiga qaytamiz va ko'rgazmalarni belgilangan tartibda ko'rib chiqishni boshlaymiz. Qani ketdik. Muzeyning birinchi qavatida tabiat tarixi ko'rgazmalar zalida eng mayda bakteriyadan tortib eng ulkan mamont topilmalarigacha ko'rishingiz mumkin. Bu yerdagi barcha topilmalar eng noyob topilmalar hisoblanadi. Shu ko'rib turgan topilmangiz qadimgi mamontni qozoqcha hisoblanadi. Ushbu topilmaning uzunligi 4,5 metr tashkil etadi. Hozirgi kunda shu paytgacha topilgan barcha mamont qozoqchalari orasida eng uzuni hisoblanadi. Faqat ko'rishingiz mumkin. Bu yer muzeyning ikkinchi qavati kulolchilik ko'rgazma zali bo'lib, bu yerda neolit davridan to hozirgi kungacha bo'lgan kulolchilik buyumlarini ko'rishingiz mumkin. Ushbu ko'rib turgan eksponatlar Yaponiyaning kulolchilik san'ati hisoblanadi.
Bu yer muzeyning 3-qavati, metal buyumlar ko'rgazma zali bo'lib, mis davri, temir davrida topilgan ko'rgazmalarni ko'rishingiz mumkin. Bu yer muzeyning 4-qismi bo'lib, bu yerda g'or ko'rgazma zali va stalaktitlar ko'rgazma zali joylashgan. Bu yerda stalaktitlar va qoyatosh hamda toshlarga aylangan o'simliklarni ko'rishingiz mumkin. Qani ketdik. Bu yer muzeyning jahon dinlari, xalq og'zaki ijodi, qolaversa yog'och o'ymakorligi ko'rgazma zali bo'lib, bu yerda nafaqat Koreya, qolaversa Osiyo, Yevropa, Afrika hamda Lotin Amerikasiga oid tarixiy ko'rgazmalarni ko'rishingiz mumkin. Bizning eng quvonarli narsamiz xuddi shu muzeyda o'zimizning islom diniga oid ko'rgazmalarni ham ko'rishingiz mumkin. Mana bunday Qur'onni bir 5 xil nusxasida va o'zimizning milliy bosh kiyimlarimiz xuddi mana shunday namunada saqlanadi. Mana azizlar, bugungi qiziqarli sayohatimiz shu yerda yakunlandi. Video yoqqan bo'lsa, like, podpiskalaringizni ayamaysizlar degan umiddaman. Kanalimni kuzatishda davom eting. Bundan ham qiziqarli videolarni qo'yib boraman. Keyingi vloglarda ko'rishguncha, xayr azizlar.